Assalomu alaykum, aziz Muzaffar tog'a kanali muxlislari. Mana aytgan taxta darvozam shu. Shu o'g'lim qurib kelgan. Hozir men o'sha nimasini, ana videosi bor ekan, o'shani qo'yyapman. Ichi taxta, profillari, стенка si 1,7 dan bo'lgan. Qirg'og'ida 8 ga 8, стенка si ikkilik. Замок lar турецкий замок. Турецкий замок. 7,5 million bo'lib keladimi? Mana orqa tomoni shunaqa bo'ladi buni. Orqa tomoni. Orqa tomonini old tomoni bir xil qilib yuborsa ham bo'ladi. Qimmatroq bo'ladi. Orqa tomonlari shunaqa. Lak sepilgan. Kamida 4 слой, 5 слой lak sepilgan. Kvadrati 1,5 milliondan. Kvadratini 1,5 milliondan qilib beraveramiz. Qadiru qilish kerakda. Shu dang'illamaydi, boshqa bo'lmaydi, yaxshi bo'ladi. Gaplashamizda, ishimizni o'ylaymiz.